kuzatuvchilari. Bugungi ko'rsatuvimizning qahramoni Ikkinchi jahon urushi qahramoni faxriysi Muqimbobo Gadoyev bo'ladilar. Keling, u kishini xotiralariga bag'ishlangan she'rlarimizni o'qib sizga eshittiramiz. Ikkinchi jahon urushi qatnashchilari xotirasiga bag'ishlanadi. Yer yuzin titratgan urushga qarshi jang maydonida hech bir o'zin ayamay, yurti avlodi uchun jonini bergan jangchi qahramonlarni barchasin yo'qlay. Ularchi kamida avliyodirlar, Alloh oldida ham nur ziyodirlar. Barcha jangchi ulug' bobolar, asrlar o'tsa hamki barhayotdirlar. Muqimbobo Gadoyev barcha yurtlarni, jumladan Latviya va Litva yerin, Finlandiya tuprog'in ozod etishda janglarda ayamadi o'z aziz jonin. Kurski Danila uchun borgan yurishda ikki ko'zin yo'qotdi va ikki qo'lin. Talay jangchi safi halok bo'ldi urushda. Hech bir jangchi urushdan qaytmadi butun. Sizni ko'zingiz bilan borliqni ko'rdik, oyoqlaringizda biz jahonni kezdik. Asrlar barhayotsiz, mangusiz bobo, sizlarning qo'lingiz bo'lib farzandlar qo'chdik. Omonlarni hech biri sizni unutmas, qahramon bobojon va barcha bobolar. Sizlar bergan ozodlik, siz bergan tinchlik va sizlar berib ketgan go'zal hayotni. Buxoro o'g'lonisiz, vatan posboni, G'ijduvondek yurtimni buyuk insoni, Mirzayon qishlog'ining tik qo'rg'onisiz, Ro'za opa kabi avlod otajoni. Siz bilan suratlarda keng suhbat qurgan, Qizbibi Husaynova raisa bo'lgan, avvalgi Lenin nomli ilg'or kolxozi hozirda oq oltin atala olgan. Siz shu qadimiy yurt xo'ja jahonning faxridirsiz, qadrisiz, siz buyuk inson, siz turgan zaminning, shu keng osmonning botmas quyoshisiz, bobo qadrdon. Mo'min Murod. Muhim jangchi efritor Muqimbobo Gadoyev frontda og'ir jarohat olib, uzoq vaqt gospitalda davolanadilar. Nihoyat 45-yil yana frontdan g'alaba bilan o'z vatanlariga qaytadilar. 45-yillar Sergina Valentina ismli rus qizi bilan oila qurib, ularning farzandlari, ya'ni yolg'iz qizlari Roza Gadoyeva dunyoga keladilar. Buxoro viloyati G'ijduvon tumani Lenin kolxozining Mirzayon qishlog'idagi bu ko'zga ko'ringan oila Ro'zapa Gadoyeva orqali 3 farzandlik bo'lishadi. Ro'zapam 2 qiz va 1 o'g'il farzand ko'rib, otalari Muqim Gadoyev va onajonlari Sergina Valentina ayalarni avlodini tarbiyalashni boshlaydilar. Shu yillar davomida Ro'za opamiz Buxoro viloyati G'ijduvon tumani 23-sonli o'rta ta'lim maktabida ingliz tili fanidan dars bera boshlaydilar. Afsuslar bo'lsinki, yaqin yillar orasida ustozimiz va u kishining ota-onalari ham bu dunyoni tark etganlar. Keling, ularni xotirlovchi, yo'qlovchi farzandlari omon bo'lsinlar deymiz. Muqimbobo Gadoyev, Sergina Valentina, 3 nabira, 7 chevara, 11 ta abiraning bibi bobojonlari bo'lganlar. Ro'za opamizning bosh farzandlari Najim va
Nigina Rashidovna Navoiy viloyati Uchquduq tumanimizning 3-sonli o'rta ta'lim maktabida tilchilik asosida ustozlik qiladilar. Ikkinchi farzandlari Najim va Nargiza Rashidovna esa Buxoro viloyati G'ijduvon tumanining 23-maktabida o'rta ta'lim maktabida dars beradilar. Va Erkin Najimov Rashidovich o'sha ham Buxoro viloyatida o'z ish faoliyatlarini olib boradilar. Keling, bular bobolari, bibilari, onalarini baxtiga, hammalarni baxtiga sog' omon bo'lishsin. Muqim bobo Gadoyevning oila davrasida frontda olingan suratlarni biz siz bilan tomosha qilamiz.